Welcome to Uzbekistan. Assalomu alaykum hammaga aziz do'stlar. Do'stlar, bugun inshaalloh mana Amir Temur xiyoboniga keldi. O'zbekiston aktrissasi 5 yulduzli hamma turistlarni keladigan joyi. O'zbekistonga birinchi keladigan xalqaro turistlar birinchi mashina mehmoniga keladi. Inshaalloh bugun shu yerdan vlogimizni boshlaymiz. Keyin bu Amir Temur xiyoboniga o'tib, Mustaqillik maydoniga vlogimizni davom ettiramiz inshaalloh. Xonzoda oshna bugungi vlogimiz nomini nima deb nomlaymiz? Xudo xolisa. Nima deymiz do'stlar? Sizdan yaxshi idea chiqadi vlog nomiga. Bugun tennis o'ynaydi oshna. Yo'q, tennis o'ynashimiz inshaalloh aniq. Tennis vlog. Yo'q, tennis vlog emas. Turistlarga borib qanaqadir. Hozir O'zbekiston mehmonxonasini oldindan boshladi-yu. Ulardan savol so'rab ko'raylik. Uyalmasin deb ketdik. Men o'zim mana bu. Qani turistlar? Do'stim deb ketdim. Men shetim. Ana. Yo'q, videoga olsa hozir g'alati tushunmaslikmi o'zi? Qamiz. Yaxshimi? Bu yoqqa mana. Videoga olsa bolani birinchi so'rang. Do'stim bilan neymiz men chekdan turindimi? Guten Tag. Ya oshna bo'lmasa ya. Do'stim ketdik. Yo'limizda davom etamiz. Inshaalloh mana yo'lda davom etasiz ekan. Men borib uyalmasdim oldi oshna. Nimagadir g'alati so'radi. Do'stim bilan qilaman do'stim. Yo'q, eshitdim. Chiqib ovozim yaxshi kelyaptimi? Ovoz yaxshi. Tomog'im og'riyapti hozir. Day oshna endi qiz. Endi olmasa bo'lmaydi oshna. Do'stim hech kim qolmadi. Hech kim mehmon qilamiz. Zaten o'rislar, o'ris deyman. Turistlardan intervyu ola olmadik. O'zi olish niyatim yo'q edi. Просто qanaqadir qarorot bo'lsa, eshitmaslik. Tennis o'ynaymiz. Ketdik. Biz noto'g'ri yurib qo'ydik. Do'stim bu narsalar ketdik. Yashamoqda o'tyapmiz. Boshdan yuryapman. Do'stim bu skver maydoniga birinchi marta qachon kelgansiz? Birinchi marta az so'rab kelgan ekanida akam olib kelgan. Amakim o'g'li, amakivachcha. Bizdan taqashar kameradan olishimiz kerak. Mana Amir Temur maydoni. Haykaldan qo'yib. Shunday qiladi. Xullas, vlogimizni davom ettiramiz. Kuzatishda davom etaylik. Madad demoqchi edim. Do'stim yaxshi kadr chiqyapti lekin. Yaxshi kadr. Chotki. Buni yaxshiroq narsa aytadi. Haykal ko'ryapsan, nima deb o'ylaysan? Xonzoda bu haykal qachon qurilgan? Bilmadim, bu yoqqa yilini yozib qo'ygan mana shu. Bu yil menimcha Amir Temur tug'ilgan yili bo'lsa kerak. Ya mana bu yoqqa ko'ramiz biz. Ye. Mana Amir Temur haykali. 1993-yilda bunyod etilgan. Haykal deydi ekan. Do'stlar, mana hozir Amir Temur maydonidamiz. Amir Temur haykali. Bu taraf o'yingohi. Buddhist institut. Hozir yer o'tish yo'lidan nariga o'yingoh tarafga qarab o'tyapmiz. Samanlar. Yo'ldan narigi bu yoqqa o'tdik.
Do'stim, Tennisga yetib keldik. Tennis o'ynaymiz endi. Samandar mana tennis o'ynagan Samandar oldin? Samandar mana hozir master klass ko'rsatmoqchi tennis bo'yicha. Sodiq tennisni yurtib yuboraman deyapti. Yo, siz mani master klass ko'rsatish uchun kelyapsiz. Ko'ramiz inshaalloh. Tennis. Mana tennis raketga tanlaymiz. Atmosfera zo'r bo'lyapti. Havo ham zo'r. Maza qilib o'ynagan. Bosish kerak. Ha. Hozir raketga tanlayapsan? Mana do'stlar, hozir tennis tugatdik. Ha do'stim. Sho'tadimiz. Kuzatishda davom etinglar inshaalloh. Davom etamiz. Endi kamon bo'yicha master klass olamiz. Kamon otish bo'yicha. Kamondan o'q otish bo'ladi. Kamondan o'q otish. Bizni Biron kun ot minishga borsiz bo'larga yoshdan. Xudo xolasa boramiz do'stim. Qachon bordi? Oxirgi marta qishda bordi-ku. Bir oy bo'ldi. Bir oy. To'g'ri. Ana yupqa kiyinib bordi, yo'q qishda. Yo'q, ana kurtka kiygan. Ha, men yupqa rasmga tushib ekanman. Sal nariroqqa borsa rasm chakaladi. Qo'lda rasm. Rasmni sizda aytish kerak mana. Prospektga bizga qilib berishdi. Davay rasmni sizda. Oshna, o'sha soniyada do'stlar, mana o'ylayapsiz. Do'stim, men bu joylarda yoshligimda kinolarda ko'rganman-da. ana endi hozir ko'ryapsiz. Endi real ko'ryapman. Masobi. Bu quvvat oshna qani? Mana shu quvvat bor-ku. Aha. Qanaqa biznesligini bilasizmi? Kim qilganligini? Yo'q, qanaqa biznes bilaman, biroz nima qilganini. Kim qilganiku aslida? Menimcha boshqa joydan kirib kelgan shekilli. O'zi boshqa joyda qilingan, Inxada bizga o'xshagan oddiy studentlar qilishgan asosan. Endi hozir ular student emas-ku, bitirib bo'lishgan.
4-5 yil oldin boshlanganda. Bilmaganlar uchun quvvat bu yo'lda masalan telefoningiz zaryad tugab qolsa, uyga masalan zarur bir ishingiz chiqib qolgan bo'lsa, uyga borib o'tgansiz, shunday yo'ldan zaryadni olib turib, telefoningizga chiqib olib ketasiz. Power bank sotadi. Qisqaroq powerbank. Ha. Подробнейsi o'sha zaryadni qiladi. Hamma telefonniki 5-6 zaryadchiga bor. Mana keldik. Kam otishga. Sodir. Nechtadan nechta urasiz? Hammasini uraman, просто hammasi on bo'lsa ananas. Do'stim qarang. Kan? Balandroq. Endi ahvolga kelishamiz. Ana hozir samandar. Barazmatni kam otish ekan, inshaalloh o'rganib oladi. Bu odam otganga bola hammasi sarada. O'rtamiz, qo'l javob to'g'risiga keladi. Buni ko'z bilan sariqqa qo'yamiz, o'tamiz. Davay do'stim. Yana. Jog'ingiz tagigacha tortasiz do'stim. Tortmang. Yana tort. Qattiqroq tortmasang bo'lmaydi. Mana do'stlar, hozir Amur Temir xiyoboni, O'zbekiston gостиницasi Samandar do'stim bilan hozir tennis o'ynadik inshaalloh. Keyingi safar bu yoqda Kamondan otdik, keyin kamon otdik. Ha, kamon ham otdik. birinchi tennis o'ynadik, keyin kamon otdik. Endi hozir nima qilamiz? Qachonmiz ham pikniklarga chiqamiz. Qancha kattalarga. Qachon bu bolalarni, oshnalarni to'playmiz. Ya inshaalloh hammasi bo'ladi. Blogda ko'rsatib boramiz, yoritib boramiz. Har bitta qatga chiqasa magazinga inshaalloh hamma yo'g'imiz masalan qanaqadir yangilik qiladigan bo'lsa hammasini blogda yoritib boramiz inshaalloh. Bu yoqda mustaqillik maydoni yoshlar agentligi ham bor. Endi ularni keyingi blogda yoritib boramiz. Hozir blogimiz uzayib ketmasin. O'sha keyingisiga ham temani topib qo'ydik. Temalar ko'p bo'lsin inshaalloh. Keyingilarida hozir sirazi bu yoqdan keyin to'g'ri bo'lmay qolishi mumkin. Bugunga yetadi. Bugunga yetadi do'stlar. Inshaalloh vlogimiz yoqqan bo'lsa, har doimgidek o'zlaringiz izohlarda, kommentariyada fikrlarni yozib qoldirishingiz mumkin. O'zlaringizga obuna bo'lishingiz unutmanglar. Like bosinglar yoqsa agar, yoqmasa ko'rmasizlar. Yo'q. Do'stlar, mana hozir vlogimiz ham o'z nihoyasiga yetib qoldi. İnşallah keyingi vloglarimizdan kuzatishda davom etinglar. Kanalimizga obuna bo'linglar inshaalloh. Do'stim, like, kommentariya, podpiska Bosish ixtiyoriy, lekin aytgan narsalarga rozi bo'lasizlar. Iloji boricha manfaatli qilishga harakat qilamiz, lekin dokumentatsiyangizni, просто student life dokumentatsiyamizni kuzatib borayotganlarga juda ham xursandmiz. Kattakon rahmat. Qo'llab-quvvatlaganingiz uchun ham keyingi vloglarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Welcome to Uzbekistan. Qani, bitta ko'raylik, qanaqa qilamiz? Welcome to Uzbekistan. Sodiq, Qani bitta ko'raylik. Erkaklarga bor. Mana do'stlar, hozir mustaqillik